Assalomu alaykum. Hammalaringga juma ayyom muborak bo'lsin. Kunimizga 3-iyun Farg'ona ballonzonda ishlarimiz davom etyapti. Aksiyaga tushgan 16 razmerda ballonimiz bor. Diska ballon, 8 diska. Kobaltga moslab berganmiz. Xudo xohlasa uni birma-bir tanishtirib o'taman. 215 ga 60 16 Brabus diskada turibdi. Ayb nuqsonlari yo'q. Yaxshi holatda bo'ladi. Ballonlaring yurib turadigan bitta-bitta farishlangan joyi bor. U sizlarga ko'zi taqmaydi. Xudo xohlasa yaxshi holatda bo'ladi. Bitta lak urib bersa, u yo'qolib ketadi. Ballonlari ham yaxshi holatda. Buni qiziqqanlar bo'lsa, narxi, to'rtta diska ballonni narxi 140 dollarga olib ketishlari ham mumkin. Ayb nuqsonlari yo'q. Yaxshi holatda bo'ladi. Ichlari ham yaxshi, сварка lari yo'q. Xudo xohlasa, ba'da ham рабочий ballonlarimiz turibdi. Tevada 17, 14, 15 ballonlarimiz, diska ballonlarimizdan aksiya qo'yib berganmiz. Xudo xohlasa kelib xarid qilishlar mumkin. Pastdagi raqamlarga murojaat qilib qo'yinglar. Lokatsiya bo'yicha, narx bo'yicha, Xudo xohlasa, narxlar bexijolat, arzon qilib ishlarni bitkazib beramiz. Manzilimiz Polvon shashlikdan kelaverishda Ko'ksaroy to'yxonani ro'parasida Charmxo Center.